Kim bul Rabbi? Seni tuqqan ona baxtlidir ustoz. Xudoning kalomini tinglab itoat qiluvchi baxtli rodir. Ustoz, Yahyo o'rgatganday ibodat qilishga o'rgat. Ibodatda bunday deng. Samodagi barhayot otamiz, sening noming muqaddaslansin. Sening shohliging kelsin. Samoda bo'lgani kabi yerda ham sening irodang bo'lsin. Bizning rizq-ro'zimizni ham bizga berib tur. Biz qarzdorlarimizni kechirganimiz kabi bizning ham gunohimizni kechir. Va bizni vasvasaga yo'liqtirma. Biroq makkordan xalos qil. Xudo muqaddas yozuvda Masih kelib olamning qutqaruvchisi bo'lish haqida gapirgan. Isoning hayoti haqiqatda ham payg'ambarlar bashorat qilgan shaxs o'sha ekanligi haqida bizlarga guvohlik beradi. Ishayyo qiz homilali bo'lg'ay va o'g'il tuqqay deb bashorat qilgan. Bir necha asrlar o'tgach Isoning tug'ilishi mana shu bashoratning amalga oshishi bo'ldi. Muqaddas yozuv ilohiy yo'l bilan tug'ilgan Xudoning farzandi deb atalishi haqida ma'lum qilgan. Ya'ni Iso Xudoning o'g'li deb jismoniy ma'noda emas, balki ruhiy ma'noda ekanligini bildiradi. Biz buni u o'zining yashab o'tgan hayoti namunasida ko'rishimiz mumkin. U insonlarga shifo bergan, gunohlarini kechirgan va odamlarni Xudoga qaratib, ularga Xudoning abadiy shohligini va'da qilgan. U o'zini ularning gunohi uchun qurbon qilgan va o'lim ustidan g'alaba qozonib, qayta tirilgan. Iso shunday degan: "Hech kim jonimni mendan ola olmaydi. Men o'z ixtiyorim bilan uni beraman." Isoning hayoti nafaqat payg'ambarlarning bashoratlarini amalga oshirdi, shu bilan birga Xudoning muqaddas kalomi haqiqat ekanligini tasdiqladi. Payg'ambarlar shunday aytganlar: "Ey Xudovand, sening kaloming abadiydir. U fazoda abadiy o'rnatilgandir. Isoning o'zi yer u osmon bitar, lekin mening so'zlarim bitmas" deb aytgan. Iso bizga to'la to'kis hayot berish uchun kelgan. Biroq inson Adan bog'ida Xudoga bo'ysunmaganligi tufayli u o'z yo'lini tanladi va uning bu harakati uni yaratguvchidan judo qildi. Muqaddas yozuv hamma gunoh qilgan va gunohning evazi o'lim deb aytayapti. Bu ruhiy o'lim, ya'ni Xudodan ajralishni bildiradi. Xudo Ibrohimning o'g'li o'rniga qo'yni qanday qurbonlik qilish uchun yuborgan bo'lsa, xuddi shunday Iso Masihni bizning o'rnimizga qurbon bo'lishi uchun yubordi. Uning hayoti, o'limi va tirilishi Xudo bilan unga iymon keltirganlar orasidagi munosabatlarni qayta tikladi. Endi Isoga ergashganlarning nafaqat gunohlari kechirildi, balki ular Xudoning abadiy hukmidan ham qutqarilganlar. Xudo bilan birga jannatda abadiy yashashlariga ularning ishonchlari komil. Bugun Iso har bir insonga shunday hayotni, ya'ni gunoh va hukmdan ozod hayotni taqdim etadi. Bu din ortidan ergashish degani emas, balki mana men eshik oldida turib taqillatyapman. Kimda kim ovozimni eshitib eshikni ochsa, men uning yoniga kiraman. Men u bilan, u men bilan kechki ovqatni baham ko'ramiz deb aytgan Isoga iymon keltirishni tanlash demakdir. Bu Xudoga hayot eshigini ochib, Isoga qalbimizga kirishga ruxsat berishni, undan gunohlarimizni kechirishni va u bizni istagandek o'zgartirishni so'rash demakdir. Bu faqat aytilgan fikrlar bilan rozi bo'lish yoki his-tuyg'ularga berilish emas. Biz uni inoyat orqali iymon va irodamiz harakati bilan qabul qilamiz. Iso Masihning ergashuvchilari bo'lishga tayyor bo'lgan insonlar unga oddiy ibodat orqali murojaat etishlari mumkin. Balki siz o'z yuragingizni Xudoga ochib berishga hozirning o'zida tayyordirsiz. Agar shunday bo'lsa,
quyidagi ibodat orqali unga chin qalbdan murojaat etishingiz mumkin. Rabbim Iso, men senga muhtojman. Mening gunohlarim kechirilishi uchun xochda jon berganing uchun minnatdorman. Men gunohlarimni tan olib, tavba qilaman. Men senga hayotimning eshigini ochayapman. Seni o'z xaloskorim va Rabbim deb qabul qilaman. Gunohlarimni kechirganing va menga abadiy hayot sovg'a qilganing uchun minnatdorman. Meni qanday inson bo'lishimni istasang, shunday qilib o'zgartirgan. Chunki men sening ergashuvchilaringdan biri bo'ldim. Amin. Iso o'z ergashuvchilari haqida shunday degan: "Mening qo'ylarim tovushimga quloq soladi. Men ularni taniyman. Ular esa menga ergashib yurishadi." Iso bizlarga va'da bergan farovon hayotni boshdan kechirish uchun uning ergashuvchilari har kuni u bilan ibodat orqali muloqot qiladilar va uning kalomini o'qiydilar yoki tinglaydilar. Ular boshqalarga Iso Masih haqida gapirib beradilar va doimiy ravishda uning orqasidan ergashib, uni sevadiganlar bilan uchrashib turadilar. Uning ajoyib va'dasini esda saqlanglar. Menga osmonda ham, yerda ham butun hokimiyat berilgandir. Mana men har kuni dunyoning oxirigacha sizlar bilan birga bo'laman.